Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'konimizga ajoyib yangiliklarimiz keldi usta akalarimiz uchun. Bugungi обзор imiz shu apparatlarimiz haqida bo'ladi. Xo'p, yangiliklarimiz: vertolyotlarimiz kelgan, стяжка tekislash uchun виброрейка larimiz bor, стяжка tekislash uchun 12 voltga ishlaydi. Undan tashqari трамбовка apparatlarimiz, трамбовка apparat Kenguru variantdagisi, beton kesadigan, asfalt kesadigan press apparatlarimiz, armatura bukadigan, armatura kesadigan, sim tekislagan stanoklarimiz. Xullas, qurilish texnikasiga taalluqli hamma turdagi apparatlarimizdan do'konimizda mavjud. Bugun qisqacha mana shu yangiliklarimiz haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Video boshida manzilimizni eslatamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforning yonida joylashgan qurilish texnikalari do'koni bo'ladi. Endi vertolyotlarimizga keladigan bo'lsak, uch xilidan bor: 60 santimetrligi, 80 santimetrligi, 1 metrli variantdagilari bor. Bularni motori 170 motor bo'ladi, 7,5 ot kuchi bo'ladi. Endi bu benzinga ishlaydi, benzin motor bo'ladi. 1 soatda 800 grammdan 1 litrgacha расход lari bo'ladi. Bu нагрузка ga qarab, qancha gazni oshirsalaring, оборот tezlashadi va нагрузка ko'payadi. Gazni qancha pasaytirib ishlatsalaring, нагрузка kamayadi va o'sha расход kamayadi. Endi bu o'sha стяжка ga qarab turib, sal quruqroq bo'lsa, tezlashtirasizlar o'sha оборот ni, sal ho'lroq bo'lsa, sekinroq ishlatsalaring bo'laveradi. Shunga qarab turib ishlataverasizlar. Kimga narxi qiziq bo'lsa, ekran ostida nomerlar qoldiramiz, telefon qilaverasizlar. Виброрейка larimiz 1,5 metr profilni uzunligi, komplektda o'zini akkumulyatorlari, зарядчик lari bor. Bular o'sha ho'l стяжка ni tekislash uchun vibratsiya berib, трамбовка qilib turib, tekislab berib ketadi. Andavani o'rniga bo'ladi. Buni ham ikki uch xil modellari bor, telefon qilaverasizlar. Narxlari o'rtacha 1 milliondan boshlanib, 1,5 milliongacha davom etaveradi. Endi beton kesadigan apparatlarimiz, asfalt kesadigan apparatlarimizni tanishtiramiz. Beton kesadiganimiz bu devorlarni kesish uchun yoki kafellarni yoki betonlarni kesish uchun 30 santimetrgacha bo'lgan joylarni bemalol kesadi. Motor 3500 vatlik, komplektida o'zini relelari qo'shib beriladi, keyin nasoschalari qo'shib beriladi, ya'ni suv haydab berib turuvchi alohida nasoscha ulashlaring shart emas, o'zini komplektda bor. Eramax brendiga tegishli bu beton kesadigan apparatimiz, garantiyalari bor. Алмазный tig'lari, mana, ko'rishlaring mumkin. Keyingi apparatimiz esa asfalt kesadigan apparatimiz. Asfalt kesish uchun yoki o'sha beton kesish uchun, стяжка larni, kattaroq объем dagi стяжка larni kesish uchun mana shu apparatimizdan ham yetib keldi. Buni motori katta bo'ladi, 15 ot kuchi, 190 gilza porshinli bo'ladi. Yon tomoniga pichog'i o'rnashadi, mana, ko'rishlaring mumkin. Rollari, bu suv бачок i, bu o'sha oldini ko'tarib tushiruvchi dastasi bo'ladi. Necha santiga moslab turib kesishlaringni mana shu yerdan регулировка qilasizlar. Mana, aylantirsalaring, oldi ko'tarilaveradi, tushirsalaring, tushaveradi. Mana, o'zini markalari. 105 kilo apparatni o'zi, 15 ot kuchi, 9 kilovat. Yetalab yurishga o'ta удобный narsa bo'ladi. Buni benzin расход i 1 soatda 1,5 litrgacha chiqishi mumkin. Endi трамбовка apparatlarimiz: Kenguru трамбовка mizdan yetib kelgan, 7 ot kuchi, bu ham benzinga ishlaydi. Mana, ko'rishlaring mumkin, mana shu holatda. Bu bitta urganda 1 tonnagacha o'sha yukni urib beradi, ya'ni трамбовка qilib beradi bitta sakraganda. Bu apparatlarimizdan yetib kelgan, narxlari o'ta arzon. Mirolis brendiga tegishli, garantiyalari bor, bemalol telefon qilishlaring mumkin, доставка xizmatlari ham mavjud. Undan tashqari трамбовка apparatimizni boshqacha modeldan ham kelgan. Bu 90lik modeli bo'ladi. Bu o'sha silliq yerlarni стяжка dan oldin yoki o'sha birorta ish boshlashdan oldin трамбовка qilib olgani effekt beradi. Buni motori ham 7 ot kuchi bo'ladi, suv бачок lari bor, mana shu holatda. Ushbu apparatlarimizni narxi kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilishlaring mumkin. Доставка xizmatlarimiz 12 ta viloyat bo'yicha bor. Undan tashqari malyar akalarimiz uchun краска, lak, emulsiya sepish uchun Wagner apparatlarimiz har xil modellardan ham mavjud do'konimizda. Kafel kesadigan apparatlarimiz, undan tashqari шпаклёвка ni шлифовка qiladigan apparatlarimiz va shu apparatlarimiz uchun запчасть larimizdan ham mavjud. Katta qurilishda ishlagan akalarimiz uchun karkas to'qigani, armatura bukadigan apparat, sim to'g'irlaydigan apparatlarimiz, sim kesadigan apparat, armatura kesadigan apparatlarimizdan ham mavjud. Bitta video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.